Alo ha. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Valaykum assalom. Asakalaymisiz? Ha? Asakan sentrga qana borsam bo'ladi? Mehmonmisiz? Mehmonman aka. Hozirman. Alo, choyxonami 600 osh taylab turibsiz, dast bilan boraman. Bo'pti. Aka, kimga u osh? Kajonim, tanimagan begona odamiga ham 600 osh taylab mehmon qo'yadigan xalq asakanlar bo'ladi, aka. Keyinchi bu soqqasi o'ta beton bo'lsa ham, xoksor kiyib olib, birovga bildirmasdan, qora jentralarni minib olib, aka, charchamaysizlarmi deb, qo'li ko'ksidami, o'zidan toshli asakanlar bo'ladi. Mana damaslar peshovatga yo'l bermayaptimi? Toshli asakadasizlar. Libo ishda ham tanish bilish bilan o'rtaga odam qo'yib bir so'zni bitirib yuboradiganlar ham asakali bolalar bo'ladi. Uka, asakali bolalar yer sharidagi liboyni tilini topadi, uka. Hattoki ko'ningni ko'chatgan bezlakasi kirib ketadi. O, orqamizdagi zavod qanaqa zavod bilasanmi? Yo, nima zavod? Mana shu polni O'zbekistondagi katta bolalar, katta cholalar, katta xolalar, ularni mashinalik qilgan mana shu avtomobil zavodi bo'ladi, uka. Agarda mana shu asakada mana shu avtomobil zavodi bo'lmaganda nima bo'lardi bilasanmi? Bilaman aka, odamlar inamarka minib yurgan bo'lardi. Yo, qanaqa inamarka? Kallan joydami? Biroz odamlar hali ham piyoda yurgan bo'lardi. Bir-birini tortib, velosipedda, arabada yurgan bo'lardi, uka. Lekinchi liboy joyga mehmondorchilikka borsa ham, mehmondan oldin shot to'lab qo'yadigan muzeylar ham asakali bolalar bo'ladi, uka. Ey, uka, hattoki bu asakaliklar haqida 6-chi asrda yashab ijod qilgan germaniyalik yapon shoiri Roberto Carlos shunday gaplar aytgan. Defenzo, Lorenzo, Electrocento, Gaskeldo. Buni ma'nosini bilasiz? Nima degan? Buni ma'nosi 3-dan 9 martgacha Asakadagi Karosa kristal idish tovlar sotiladigan do'konda ayollar bayram munosabati bilan katta chegirma boshlandi degani. Bagima degan mana bu idishlar ko'rasanmi? O'ta qimmat. Ayollar bor-ku, buni deb turib bir-birlarini urishib chashlarni yulib yuboradi. Rrrrrr qilib yuboradi. Tushunyapsanmi? 8 martga ayollarga shuni sovg'a qilib yuborgan. Uylanganmisan uka? Yo'q, aka, endi uylanmoqchiman. Uylanmagan bo'lsa mana shu sim deganidan, mana shu bagima deganidan bo'lajak keliniga mahriga berib yuborgin-da uka. Qiz ham rozi, onasi ham rozi bo'ladi uka senga. Ha, birinchi onasiga uylangin. Nimaga? Onasini ko'rib qizini ol degani. Kelaveraman, men tug'ilgan kuning bo'lyaptimi, bor, o'ldirpayman hozir. Uka, manzil eslab qolgan. Bu do'konga bir marta kelsang, bedan ketolmay qolasan. Qara, mana. O, ko'rasanmi? Asaka dehqon bozori. Endi do'konni ko'r. Mana, mana shu do'kon. Globusni shu tagida joylashgan. Karosa. Ey, hattoki mishig'i tug'sa ham, sabab bor ekan-u deb turib, 600 osh aytib choyxona qo'yadiganlar ham asakanlar bo'ladi, uka. Ey, bo'lmasa, asakanlar jo'natib qo'yamiz. Bosaverasizlar. Bor. Ey, bolalar, sinfdoshimiz Nurda uylanyapti. Shunga to'yinaga bir narsa qilish kerak. Senga nima qilgan to'yinaga? Ya, men uylanganman. Ha, qayerda? Sizdan qayerda yo'q. Ha, yo'q. Qayerda? Senga-chi? Menga. Ah, ha. Ha, nega? Ha? Ko'k bormi, boshqa? Ha. Men qayerda bo'lganman? Ha, men bilmayman. Senga qiyam bo'lmasa? Ha, yo'q, yo'q, ha. Ha. Voyam. Deb, sen yo'q, ha. Ha? Menga qilgani yo'q. Ha, qilgani yo'q, qilgani yo'q. O'tgan safarda. Ha. Senga qilgani yo'q? Ha, qilgani yo'q. Toshkentda. Ha. Asrimda chiroq qilib shunda nima qilib aynan shuni aniq qilishim kerak. Aniq. Ey, sen o'zing nima qilasan sen? Ha, ha, ha. Nima? Ha, nima men? Yo, endi men baribir jo'ra boshiman-ku. Men avval qani qilmasam endi bu nima asrimsin kerak. Lekin nima? Ha, qilasan yo. Ey, bo'z, ha, qilmay qo'yib qo'yaman. Mana. Ha, qilasan. Ha, hozir bo'lsin. Ha, hozir. Minna ha? Ya hamma qilsa. Ey, sen kida o'zingni sunatmayman. Bos orasizlar. Ha, endi yaxshi ketdi. Endi yaxshi ketdi? Ha. Ha, ha. Assalomu alaykum. Ha, salom. Charchamaysizmi? Ha. Xo'jabodda Faiz M degan o'zavod bor ekan. Ha. Shunga qanday borsam bo'ladi ekan? Bilmaysizmi? Yo. O'tiring. Qaring, yaxshi eslab qoling. Eng avvalo, Xo'jaboddagi o'zavodga borish uchun Anjon vokzalida turibsiz-a? Qaray, keyin ertadan chiqib chapga yurasiz aka, eng avvalo. Yurganingizdan keyin aka, bitta uzun most keladi aka. Mana, hop, mostdan keyin aka, bitta kalsavoy keladi. Aka, tushunyapsiz-a? Mana svetofordan o'tgandan keyin shunday o'ng qo'lga yursiz aka. Faiz ham o'zavodga keladi aka. Mana aka. Ha, shu yerda turibmiz aka, Anjon aka. Ha, mashina shu yerda kiyimlar yetmasdan oddiy qilib mana deb tushuntirib bo'lsa bo'lmaydimi? Yo, bo'ladi. Prosta bir bahol keldi. Siz bahonangizdan kiyimlarimni yengillatib oldim-da aka. O'zim mashinada ishlayman men. Tanishtiring salimda ichkariladi. Ko'rsating ularni qanaqasi borligini. Bo'ldi aka, ketdik. Topdim. Tezlik, tezlik. Tezlik, o'ta past hozir. Sekin yuriladi-da bunda aka. Aka, bu Faiz ham zavodimizdagi ular bor-ku. Turkiyani eng so'nggi texnologiyalar asosida ishlab chiqariladi aka. Mineral o'g'itlar bilan boyitilgan birinchi navli bug'doydan tayyorlanadi. Agarda siz mana shu biz ulardan oladigan bo'lsangiz aka, Anjon bo'yla 1 tonnagacha dastavkasi ichib yetkazib beramiz. Vodiy bo'yla 5 tonnagacha dastavkasi ichib yetkazib beramiz. Nima bo'ldi? Jinni bo'ldi. Nima qilyapsiz? Aka, meni har birta ulasam 1 tonnadan. Yo'q-a, bizning zavodimizda 50 kilolik, 25 kilolik upakovkalarda bo'ladi ular aka. Aka, ha, men borib tezda pulni harakatini qilay. Bo'ldi aka, bosavering. Lekin bitta muammoda. Hop, zavodingizlar o'ta katta ekan. Chiqib ketishdi, yo'lim topolmay qolsam-chi? O'tiring aka. Birinchi navbatda aka, bitta katta yo'l keladi. Mana shu yo'ldan o'tasiz. Undan keyin. Ey aka, barib
bir zavodimizdan o'zingiz yo'l topib chiqib keta olmaysiz. O'zimizning dastlabki mashinalarimiz bor, o'zimiz tashlab yuboraman. Damazdan tortib, Hyundai, Labo, Isuzugacha dastlabki mashinalarimiz bor aka. Rasa bo'lsa bir ko'rib yursiz-da.